Qadrli bolajonlar, hozir men sizlarga Niderlandiyaning mashhur bolalar yozuvchisi Tia Bekmanning Buyuk sakrash deb nomlangan hikoyasini o'qib beraman. Bu materiya translyatori deb tushuntirdi doktor Simyak. Uskuna bolaning xayolini butkul o'g'irladi. Dolf nafasini yutgancha butun devor bo'ylab yoyilgan ulkan uskunaga tikilardi. Oyoq ostida qalin, izolyatsiyalangan yog'on simlar chalkashib yotardi. Dolf nigohini uskuna paneliga qaratdi. Chiroqlar bilan tutashgan raqam, belgilar, tugma va tutqichlar unga hech narsani anglatmas edi. O'tmishni bugun bilan bog'laydigan ulkan uskunada yonida turgan Dolf to'satdan o'zining hech narsaga arzimas ekanligini angladi. Dolfning otasi doktor Vega har ikkala vaqt mashinasi ixtirochilari bilan do'stona munosabatda edi. Dolfning bir necha oydan buyon laboratoriyaga kirish to'g'risidagi iltimoslari yangi yil bayrami arafasida nihoyat amalga oshdi. Faqat Dolf ishtiyoq bilan tomosha qilmoqchi bo'lgan bu uskuna unda bunchalik hayratlanarli taassurot qoldirishini kutmagan edi. Nima bu? Dolf uskuna markazida joylashgan xuddi telefon butkasini eslatuvchi qalin devorli, shaffof, odam bo'yidek keladigan eshikni ko'rsatdi. Lekin eshik doktor Simyak aytganidek oynadan emas, maxsus zarbga chidamli xomashyodan tayyorlangan edi. Bu yerga o'tmishga yuboriluvchi hujayra yoki biror jism joylashtiriladi, deya o'z so'zini davom ettirdi laboratoriya assistenti doktor Knefeltor. Orqaga ushbu qutida qaytishadimi? Omadi kelsa, albatta. Omadi kelsa deganingiz nimasi? Ko'ryapsanmi, do'stim? Suhbatga aralashdi doktor Simyak. Biz o'tmishga ushbu qutucha bilan jo'natayotgan jonivorni faqat oradan 3 soat o'tgachgina ortga qaytarishimiz mumkin. Bundan oldin iloji yo'q. Gap shundaki, bizning translyatorimiz katta miqdorda energiya iste'mol qilib, qizib ketadi. Translyatorlar sovishi uchun esa katta vaqt kerak bo'ladi. Eng asosiysi shuki, qo'nish joyining koordinatalarini uskuna yozib olganligi sababli qutichi vaqt mashinasini olib borgan joyda aniq bo'lishi zarur. Kimdir qutichani siljitsa yoki qutichaning o'zi u yoq bu yoqqa siljib ketsa, bizga faqat qutichi turgan joyining mashina tomonidan olingan bir qism tuprog'i qaytib keladi. Jonivorimiz esa o'tmishda qolib ketadi. Nima uchun sizlar hayvonlar bilan ishlaysizlar? Axir ular o'tmishda nima ko'rganliklarini gapirib berisha olmaydi-ku. Bolaning tanbehiga mantiqan e'tiroz bildirish mushkul edi. Bizning uskuna hozircha mutlaq mukammal emas, do'stim. Insonni o'tmishga jo'natishdan oldin uskunaning xavfsizligiga to'liq ishonch hosil qilishimiz zarur. Bundan tashqari, inson vaznining mos kelmasligi bunga to'sqinlik qilmoqda. Nima uchun? 60 kilogramdan ortiq vaznga uskunaning qurbi yetmaydi. Va yana shuni aytish kerakki, jonivorlar bilan birgalikda qutichi aynan qayerga borib tushishini biz ko'ra olmaymiz. Hozircha bizda qayta aloqa yo'q. Demak, botqoqlik yoki dengiz o'rtasida paydo bo'lib qolishi mumkin bo'lgan odam bizga halokat signalini jo'nata olmaydi va halok bo'lishi muqarrar bo'lib qoladi. Shunisi yomonki, yirik hayvonlar bilan, masalan, maymunlar bilan bo'lgan ekspeditsiyadan so'ng uskuna bir necha haftagacha ishlamay qoladi. Ortga qaytish shunchalik ko'p energiya sarflaydiki, hatto uskuna jismlari erib ishdan chiqadi. Ta'mirlash uchun esa 1 yoki 2 oy kerak bo'ladi. Qoyil, sizning uskunangiz hozir ishlaydimi? Ishlaydi. Biz yangi yildan so'ng qafas ichida turib, atrofidagi narsalarni ushlab oladigan maxsus o'rgatilgan maymunlar bilan tajriba o'tkazmoqchimiz. Dolf boshini silkitib qo'ydi. U kabinaga qarab tasavvur qilishga urinib ko'rdi.
yopiq eshik ichida o'tmish bilan yuzma-yuz bo'lishni kutayotgan inson nimalarni qanday his qilishi mumkin? Bexosdan u. Men sinab ko'rishni xohlayman. Tadqiqotchilar o'ylamasdan Dovga o'z e'tirozini bildirishdi. Ularning ko'z oldida hali 16 yoshga to'lmagan bolakay turar edi. Albatta, bo'ydor va baquvvat, shunchaki yuqori sinf o'quvchisi. Bundan tashqari, tarix shaydosi. Biroq bola. Bundan tashqari, u shuni bilardiki. Yo'q. Bu aslo mumkin emas. Bu ishni televizordagi shunchaki sarguzashtlar, aql bovar qilmas hodisalarga o'xshatyapti. Mening vazmim 60 kilogrammdan kam, davom etdi Dolf. Ahmoqlik. Uning gapini chort kesdi doktor Simyak. Ko'zim bor, tilim bor, demak ko'rganlarimning barchasini aytib bera olaman, deb qat'iy ishontirdi Dolf. Aslida u o'zini tutganchalik xotirjam emas edi. Uni yuragi qinidan chiqqudek urar edi. Safsata, batamam safsata, qoldiradi assistent Knifeltor. Lekin uning ovozidan gumon alomatlari aniq bilinib turardi. O'ta xavfli, dedi titroq ovoz bilan doktor Simyak. Kattalar o'z fikrlarida qat'iy turganlari sayin Dorfning vaqt mashinasida sayohatga chiqishga bo'lgan ishtiyoqi ortib borardi. Men har qanday tajriba quyonchasidan yaxshiroqman, dedi o'z so'zida qat'iy turib. Vazmim mos keladi, ko'rish qobiliyatim zo'r. Har ehtimolga qarshi yonimda qurol olib olaman. Hazilakam ish emas, bu aniq. Lekin men o'zimga javob bera olaman. Mana ko'rasizlar. Qolaversa, bor yo'g'i 2 soatgagina. Voy, uyda mening 1212-yil 14-iyunda Manchevreyda bo'lib o'tgan ritsarlar musobaqasi haqida hikoya qiluvchi kitobim bor. Manchevrey Fransiyaning qoq markazi. Musobaqani esa Gertsik Dampyorski tashkillashtirgan edi. Qani edi o'sha yerda bo'lib qolsam. Va hammasini o'z ko'zlarim bilan ko'rsam. Keyin kelib vaqt mashinasining qanday ishlashi haqida sizlarga gapirib bergan bo'lar edim. Axir tajriba quyonchalaringiz sizlarga bu haqda gapirib berisha olmaydi-ku. Hech qisi yo'q. Albatta, quyonlarning o'zini, yungidagi changini olib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ammo sizlarda hech qanday aniq ma'lumot bo'lmaydi. Faqatgina men sizlarga haqiqiy ilmiy ma'lumotlarni keltirishim mumkin. Kattalar ikkilanib qolishdi. Men hech narsadan qo'rqmayman, tezda qo'shib qo'ydi. O'g'lim, menimcha sen hech narsani tushunmayapsan, dedi jiddiy ohangda doktor Simyak. Agar biz o'zimiz xohlamagan holda sening gaplaringga ko'nadigan bo'lsak, bizda faqat bittagina seni ortga qaytarish uchun imkoniyat bo'ladi. Agar aytaylik, birinchi urinishda sen aytilgan vaqtda va aytilgan joyda bo'la olmasang, tamom bo'ldim deyaver. Bunday holda sen umringning oxirigacha o'rta asrlarda qolib ketasan. Men juda aniq harakat qilaman, deya tantanali ravishda va'da berdi Dorf. Bularning barchasi sen o'ylaganchalik oddiy emas, g'udrandi doktor Knifeltor. Lekin uning ko'zlarida qiziqish alomatlari ko'rindi. Garo o'ynashi mumkinki, kompyuter mening qo'nadigan joyimni aniq hisoblab beradi, o'jarlik qildi Dorf. Men bor bilan qo'nish chiziqlarini belgilab chiqaman. 2 soatdan keyin esa qiynalmasdan topa olaman. Yonimda pichoq olib olaman, balkim kerak bo'lib qolar va yana bas qilsang chaqir, dedi qaltiroq tovush bilan doktor Simyak. Xavf juda katta. Hali shu paytga qadar biror kishi o'tmishga kirib bora olgan emas. Voqealar kutilmaganda butunlay boshqacha tus olishi mumkin. Biz qanday qilib sen bilan sodir bo'ladigan voqealarning javobgarligini bo'ynimizga olishimiz mumkin? Kimdir birinchi bo'lishi kerak-ku axir.
deya javob berdi bunga Dolf. Men esa bunga tayyorman. Faqat o'ylab ko'rmasdan, faqat gumonsiramasdan, hoziroq bir minut ham vaqt yo'qotmasdan tajribani boshlash kerak. Bunday kutilmagan, bunday ahmoqona omad, bunday olis ajdodlar yashagan olamda bo'lish imkoniyati boshqa hech qachon bo'lmaydi. Kattalar o'zlarining bor dalillarini ishga solib, uni bu fikridan qaytarishga urinishar. Dolf esa ularni hatto eshitishni ham istamas edi. Uning qattiq nigohlari telefon butkachasidek qutiga qaratilgan. Xuddi mana shu eshiklar uni ritsarlar musobaqasi va sarguzashtlar tomon eltadigandek tuyulardi. Bulutli qish kuni bo'lsa-da, xona issiq edi. Dolf mex astarli charm kurtkani qo'llari bilan g'ijimlardi. U kutilmaganda go'yoki o'ylanmagan ichki turtki bilan uni dadil tortdi. Qo'yib yuboringlar meni! Uning ovozi buyruq ohangida jarangladi. Mashina yo'lakchasining tepasida soat osilib turardi. Dolf ko'zlarini soat millari tomon yugurtirdi. Beixtiyor u qo'ldagi qorbobo sovg'a qilgan yangi qo'l soati bilan solishtirdi. Kelinglar, mening qachon qo'nish maydonchasiga kelishim va ortga qaytishni kutib turadigan vaqtim haqida kelishib olaylik. Shu payt kutilmagan hodisa ro'y berdi. Yoki olimlarni uning o'jar shiddati o'ziga rom qildimi? Yoki ularni o'z farzandini nihoyat sinab ko'rish imkoniyati qiziqtirib qo'ydimi? Ish qilib, Dolf hech narsani tushunmadi. Doktor Knefeltur kompyuterga ushbularni kirita boshladi. 1212-yil, 14-iyun, Manchivre, Fransiya. Xaritadan bu joyning qayerda joylashganini ko'rish kerak edi. G'odrandi doktor Knefeltur. Xuddi shu paytda uning barmoqlari uskunaning klavishlarini bosardi. Doktor Smyak shoshganicha xonadan chiqdi va tezlikda qo'lida qora va och sariq borlar bilan qaytib kirdi. Keyin yana u uzun, juda o'tkir non kesadigan pichoq olib keldi. Dolf pichoqni kamariga qistirib oldi. Aytilgan vaqtda aniq yetib kelishing uchun, deb gap boshladi olim. Shu daqiqadan boshlab kelajak bo'ylab sayohatga senga to'liq 4 soat vaqt beramiz. Shu damda olim yana o'zi amalga oshirmoqchi bo'lgan tajribasidan boshqa hech narsa ko'ziga ko'rinmaydigan chinakam tadqiqotchiga aylangandi. U vaqtni belgilab qo'ydi. 5:1. Mashinani tayyorlash yana 5 daqiqani oladi. Shunday ekan, aniq 1:00 sening sayohating boshlanadi. O'g'lim, esingda tut. Kunduzi soat 5:00. 1 daqiqa kech ham, vaqtli ham emas. Mashina yana o'sha joyga seni olib ketish uchun keladi. Men albatta o'sha joyda bo'laman. Dolf vaqt mashinasi tomon qadam bosdi. Bu vaqtda assistent Knefeltur hisob-kitob natijalari bilan keldi. Dolfning bo'lma eshigini ochayotganini ko'rib, u yana sapchib tushdi. Nahotki senga bu tajriba shunchalik muhim bo'lsa. Uning ovozi juda keskin chiqdi. Esingda bo'lsin, seni ortga qaytarish uchun bor yo'g'i bittagina imkoniyatimiz bo'ladi. Bilaman. Shu so'zlar bilan Dolf bo'lma ichiga kirdi. Doktor Simyak eshikni yopish uchun yaqinlashdi va yana ta'kidladi. Odamlarning ko'zidan nariroq bo'l. Juda nobob kiyingansan. Eh, yigitcha, balki fikringdan qaytarsan. Bu ahmoqona xayolni miyangdan chiqarib yuborsang-chi? O'zingiz ham fikrimdan qaytishimni istamaysiz. Qatti javob berdi Dolf. Bunday omadning kelishini orzu ham qila olmagansiz-ku. Bolaning gaplari haqiqatga juda yaqin bo'lgani uchun olim uning bu gapiga hech narsa deya olmadi. Knefeltur pult oldida o'tirib, uskunalarni sozlashni boshladi.
Eshikni hali ham yopmasdan turgan doktor Smek hayajonini bosolmay, xirillagan ovoz bilan dedi. Yaxshi, kvadrat plastinaning qoq o'rtasiga tur. Mana shunday. Bo'lma devorlariga tegma. Endi ko'zingni yum va qimirlama. Ozgina sabr qil. Apparat ishga tushishiga 3 daqiqa kerak bo'ladi. Faqat hech narsaga tegma. Men, iltimos, boshqa men bilan gaplashmang, dedi Dorf. U ko'zlarini qattiq qisib yumib oldi. Eshik shiqillab yopilib, bo'lmaga hech qanday tovush eshitilmay qoldi. Dolf joyida qotib qoldi. Sanashni boshlayman, deb o'yladi u. 3 marta 60 gacha sanayman. Faqat tinchlan. U sekin berilib sanar, jur'atini yo'qotib qo'ymaslik uchun hech narsa haqida o'ylamaslikka harakat qilardi. Qo'rquv ta'siriga tushib qolmasligim, ortiqcha harakat qilib qo'ymasligim, baqirib yubormasligim. 31, 32. Bu xayollar bilan hisobdan adashib ketgani uchun endi 2 yoki 3 marta sanayotganini ayta olmasdi. Qiziq, tashqarida nima gaplar bo'ldi ekan? 45, 46. U aytayotgan sonlarini tasavvur qilishga harakat qilar, lekin ko'z oldida rangli dog'largina aylanardi. 58, 59. Barcha hislar birdaniga yo'qoldi. Umuman hammasi. Bolaga kuchli zarba yopirilib, uning ta'sirida bosh qattiq aylanib, og'riq butun vujudini qamrab oldi. Atrofda alla narsalarning shovqini eshitilardi. Asta-sekin tovushlar pasaya boshladi. Yangi tovushlar unga tanishdek tuyuldi. Daraxt shoh barglarining shamoldan shitirlashi, qushlarning sayrashi. U hali ham qimirlash, ko'zini ochishga botina olmasdi. Oftobning iliq nuri yuzini silab o'tdi. Uning aylanish ham to'xtagandek edi. U ko'zini ochdi. Vaqt mashinasi uni olib keldi. Lekin qayerga? Aziz bolajonlar, siz nima deb o'ylaysiz? Dolfning qadimiy Fransiyaga bo'lgan sayohati qanday kechgan ekan? kitob.uz virtual bilimlar manbai.